Bolalar, bugun kechki klubga boramiz qizlar bilan. Sen borasanmi? Конечно. Sanchi? Aya, klubga borsam maylimi? So'ra qo'y. Aya, qaysi biridan olay? Qizildan olur. Aya, nima ovqat yey? Suyuq ovqat ye, bo'lmasa oshqozoning og'riydi. Suyuq ovqat bering. Mastavami, sho'rvami? Aya. Kecha karilayotganding, urushasanmi endi? Alo, aya. Ha, Urushasanmi deyapti, urushaveringmi? Urushma, usting kir bo'ladi. Yalang'och urushaman, urushasanmi? Manga uylanasizmi yoki bunga uylanasizmi? Xo'sh. Aya, qaysiga uylanaman? Sevinchga uylanasan. Sevinch, sanga uylanar ekanman. Mana uylanding, endi onangdan ruxsat so'ramassan, ha? Endi ruxsat so'ramayman. Endi kechki saunaga boramiz, ha? Ye? Yana onangdan ruxsat so'rayapsanmi? Yo'q, xotinimdan ruxsat so'rayapman. Iltimos, boray. Nazira, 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 yuragim.